Aynı dakikalarda Borat ve Ommavi Kommunikasyalar Agentliği de Adliye Vaziri Orun Bosarı, Muzraf İkramov hamda Din İşleri Boyunca Komite Reisi Orun Bosarı, Dilşot İşnaevler iştirakida briefing başlanış arafasida. Ushbu briefingda yangi tahrirdagi vijdon erkinligi ve dini tashkilotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonun loyihasi haqida ma'lumot berilishi kutilmoqda. Hozir uni jonli efir orqali namoyish etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar. Prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi brifingni boshlaymiz. Ko'pchilikning xabari bor, yaqinda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi e'lon qilindi. Bugungi brifingda mazkur qonun loyihasining mazmun-mohiyati, ahamiyati haqida ma'lumot beriladi. Bugungi brifingda Din İşleri Boyunca Komite Reisi Orun Basarı Dilşot Muhiddinovich Eshnayev hamda Adliya Vaziri Orun Basarı Muzraf Muborak Hojayevich Ikromov iştirak etişmoqda. Dastlabki söz navbatini Din İşleri Boyunca Komite Reisi Orun Basarı Dilşot Eshnayevga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli briefing ishtirokchilari. Ma'lumki, O'zbekiston qadimdan turli millat va elat hamda konfessiya vakillari o'zaro tinch totuv yashab o'z dini ibodat va marosimlarni emin erkin bajarib kelgan barikeng diyor sifatida yuksak qadrlanadi. Ana shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasi amaldagi siyosatning ustuvor vazifalaridan biri bu vijdon va dini erkinlikni ta'minlash hisoblanadi. Shu sababli yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasining vijdon erkinligi va dini tashkilotlar to'g'risidagi qonuni loyihasi qabul qilinishi ushbu sohadagi huquqiy asoslarni yaratish va doimiy takomillashtirish nuqtai nazaridan katta ahamiyatga ega. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining parlament.gov.uz veb-saytida yangi tahrirdagi vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun loyihasi e'lon qilindi. Qonun loyihasini takomillashtirishda jamoatchilik fikrini olish maqsadida loyiha saytining jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan qonun loyihalari rukniga joylashtirildi. Shuningdek, ushbu qonun loyihasi yuzasidan fuqarolarimizdan fikr va mulohazalar, takliflarni demokrat.com/parlament.gov.uz manziliga yo'llash mumkinligi belgilab berildi. Shu o'rinda ushbu qonun loyihasi haqida gapirilganda, avvalo uni ishlab chiqishda qo'shni davlatlar, shuningdek yaqin va uzoq xorijdagi diniy vaziyat, shuningdek, O'zbekiston xalqining ko'p asrlik o'ziga xos tarixi, madaniy tarixiy an'ana va qadriyatlari inobatga olinganligini alohida qayd etishimiz lozim. Qolaversa, ushbu qonun loyihasini tayyorlashda xalqaro me'yorlar va talablar, birinchi navbatda inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi, fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro pakt hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha qo'mitasining umumiy tartibdagi sharhlari inobatga olindi. Mazkur qonun loyihasi mahalliy va xorijiy mutaxassislarning tavsiyalarini o'rgangan holda yanada takomillashtirildi va qo'shimchalar kiritildi. Endi bevosita yangi tahrirdagi qonun loyihasida ko'zda tutilgan bir qator yangilik va o'zgarishlarga to'xtalib o'tsak. Birinchi navbatda diniy sohada qonun hujjatlarida qo'llaniladigan asosiy tushunchalarga ta'rif berildi. Bu tushunchalarda bevosita konfessiya, missionerlik, prozelitizm, dini tashkilot va ularning turlari, ya'ni mahalliy dini tashkilot, markaziy boshqaruv organi, dini ta'lim muassasalari haqida tushunchalar berib o'tildi. Vijdon erkinligini ta'minlashning va dini tashkilotlar faoliyatining asosiy prinsiplari belgilandi. Vijdon erkinligi ta'minlash sohasida davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari belgilab berildi. Bundan tashqari, har bir shaxsning dini ta'lim muassasalarida professional dini ta'lim olishi, shuningdek, ota-onalar yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar tomonidan o'z farzandlariga dini amaliyot asoslari va odob-axloq qoidalarini, ya'ni uy sharoitida dini ta'lim berish, o'rgatish huquqi belgilandi. Shuningdek, dini tashkilotlarning huquq va majburiyatlari, ularning ta'minlanishining kafolatlari, shu jumladan yuqortiruvchi organ yoki sudga mansabdor shaxslarning dini tashkilotlarning huquq va erkinliklarini buzuvchi qonunga xilof harakatlari bo'yicha ularga sudga murojaat qilganda davlat bojidan to'lashdan ozod etilishi mustahkamlab qo'yildi.
Dini tashkilot rahbarligiga ko'rilayotgan chet ellik fuqaro nomzodini din ishlar bo'yicha qo'mita bilan kelish talabi chiqarib tashlandi. Dini tashkilot rahbarining O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lishi to'g'risidagi talab bekor qilindi. Bundan tashqari, dini tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish tizimi bo'yicha ham ancha qo'shimcha va yangiliklar ushbu qonun loyihasiga kiritildi. Bu xususida alohida qo'shimcha to'xtalib o'tiladi. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, hozir kunda vijdon erkinligi va dini tashkilotlar to'g'risidagi qonun loyihasi muayyan bir konfessiya emas, balki yurtimizda yashab kelayotgan, yurtimizda mavjud bo'lgan 130 dan ortiq millat va illatlar, 16 nafar ro'yxatdan o'tgan konfessiyalarning barchasini manfaatlarini hisobga olgan holda ishlab chiqildi. 1991 yilda vijdon erkinligi va dini tashkilotlar to'g'risidagi qonun ilk bor qabul qilingandi. 1998 yilda ushbu qonunimiz yangi tahrirda qabul qilingandi. Ushbu qonunlarimiz qabul qilingan vaqtida o'sha vaqtdagi vaziyat hisobga olingan holda har bir normalari shu vaziyatga taqozo qiladigan holda ishlab chiqilgandi. Endi mana hozir ko'rib turibmiz, yurtimizda bo'layotgan keng ko'lamli islohotlar, yurtimizda bo'layotgan turli xil jarayonlarni hisobga olgan holda diniy sohada ham o'ziga yarasha islohotlar amalga oshirilyapti va bu yo'nalishda ham huquqiy asoslarni yangilash davri yetib kelganligini ko'rib turibmiz. Shu sababli ham hozir kunda mana shu qonunimiz amaldagi mana hozir yurtimizda yuz berayotgan jarayonlar dunyo hamjamiyatida bo'ladigan holatlarni inobatga olgan holda bevosita O'zbekistonimizda shakllangan diniy vaziyat konfessiyalar aro munosabatlarni e'tiborga olgan holda shakllantirib berilgan. Ushbu qonunda asosiy masala yana bir narsani e'tiborga olishimiz kerak. Qonunimizning asosiy maqsadlaridan biri sifatida bevosita diniy sohada vakolatli bo'lgan davlat organlari belgilab berildi hamda aynan mana shu vakolatli davlat organlari hamda diniy tashkilotlar o'rtasida jamiyatda dinlararo va millatlararo totuvlikni saqlash bo'yicha munosabatlar tartibga solinishi belgilab berildi. Alohida yana bir masalaga to'xtalib o'tishimiz kerak. Din davlatdan ajratilganligi prinsipi mana shu qonunimizda ochib berilgan. Bu holatda endi hammamiz juda yaxshi bilamiz, hozir kunda din va e'tiqod tuyg'ulari har bir fuqaroni, har bir O'zbekistonda yashayotgan shaxsni o'zini ichki muqaddas tuyg'usi hisoblanadi. Din davlatdan ajratilganligi prinsipini sharhlayotganimizda biz shuni hisobga olishimiz kerakki, bu holatda davlat organlari va diniy tashkilotlar tomonidan bir-birlarining ishlariga o'zaro aralashmasligi belgilanyapti. Ya'ni hech qaysi bir fuqaroni o'zini diniy e'tiqodi yoki diniy tuyg'ularini kamsitilishga yo'l qo'yilmasligi belgilab berilmoqda. Davlat muayyan bir shaxsni uning diniy e'tiqodiga aralashuvi yo'l qo'yilmaydi. Lekin shu bilan birgalikda diniy tashkilotlar hamda davlat idoralari, aynan vakolatli davlat idoralari o'rtasidagi munosabatlarni tartibga solish mana shu qonunimizda bevosita belgilanib ko'rsatilib berilmoqda. Shuningdek, diniy sohani tartibga soluvchi davlat idoralarining vakolatlari aniq mana shu qonun loyihamizda ko'rsatib berildi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu qonun loyihamizda inson huquqlari bo'yicha xalqaro standartlar bilan kafolatlangan diniy sohada umumiy e'tirof etilgan huquq va erkinliklar, yurtimizdagi hozirgi diniy vaziyatning o'ziga xos xususiyatlari hamda O'zbekiston sharoitida dinlararo munosabatlarni shakllantirishning tarixiy shartlarini o'z ichiga olgan holda alohida ahamiyatga ega hisoblanadi. Shu o'rinda ushbu omillarni inobatga olmagan holda mamlakatimizda yashovchi millat va illatlarning hamda konfessiyalar o'rtasidagi o'zaro do'stlik va hamjihatlik munosabatlarini his-tuyg'ularini hurmat qilinishini bevosita o'sha diniy e'tiqodlarini hamda his-tuyg'ularini hurmat qilinishini ta'minlash mutlaqo iloji yo'q deb hisoblaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Muhiddinov, muhim ma'lumotlar uchun. Mazkur mavzuda qonun loyihasi haqida fikr bildirish uchun navbatdagi so'z navbatini Adliya vaziri o'rinbosari Muzraf Ikromovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari. Ishod Muhiddinov, mana hozir qonun loyihasi bo'yicha batafsil asosiy jihatlarga to'xtadilar. Qonun loyihasini ishlab chiqish jarayoni
o'zi mana juda og'ir, juda murakkab jarayon. Bu yo'nalishda biz mana xalqaro huquq normalarini o'rganamiz. Chet el tajribasini o'rganamiz. Huquqni qo'llash jarayonini yoki mana chet el tajribasini keyin ekspertlar va mutaxassislarning fikriga ham o'rganiladi. Qonun loyihasi O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomalariga va bizning qonunchiligimizga to'liq mos keladi. Qonun loyihasi bevosita Adliya vazirligiga, Adliya vazirligining tizimiga bevosita taalluqli, chunki Adliya vazirligi diniy tashkilotlarni ro'yxatga o'tkazadi va ularni ustav faoliyatini nazorat qiladi. Endi bevosita qonunni o'ziga o'tadigan bo'lsa, qonun loyihasi bilan diniy tashkilotlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish jarayonini soddalashtirmoqda. Jumladan diniy tashkilotlarni tuzish uchun tashabbuskorlar soni 2 barobarga qisqartirilmoqda. 100 dan 50 nafargacha. Davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun taqdim etgan hujjatlarni soni keskin kamayadi va ularni qo'shimcha notarial tasdiqlashi bekor qilinmoqda. Diniy tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish uchun taqdim etgan hujjatlarni ko'rib chiqish jarayoni 3 oydan 1 oygacha kamaytiriladi. Davlat ro'yxatidan o'tkazish jarayoni to'liq elektron bo'lishiga joriy etilmoqda. Davlat ro'yxatidan o'tkazishni rad etish asoslari aniq belgilanmoqda. Endi mana hozir hammamizdan xabarimiz bor, qonun loyihasi muhokamaga qo'yilindi. Bemalol bilan fuqarolarimiz o'zini fikrlarini, o'zini takliflarini berishlari mumkin. Biz bu orqali bu takliflarni, ularning fikrlarini umumlashtirib, tahlil qilib, bu qonun loyihasini yanada takomillashtirishga biz ham o'zimizdan hissamizdan qo'shamiz. E'tibor uchun kattakon rahmat. Rahmat. Ma'lumotlar uchun hurmatli teletomoshabinlar, bugungi brifingda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonun loyihasi haqida ma'lumotlar berildi. Biz axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida brifinglar davom etadi. 14:00 da kuni kecha davlatimiz rahbarligi raisligida o'tkazilgan 20 avgustda o'tkazilgan mutlaqo yangi tizim, tartib va yondashuvlar asosida iqtisodiy faollikni oshirish hamda har bir tuman va shaharga qo'shimcha zaxira yaratish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishiga bag'ishlangan brifing o'tkaziladi. Unda Davlat soliq qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Mubin Mirzayev hamda Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi qoshidagi tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi direktori o'rinbosari Botir Ahmedovlar ishtirok etishadi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Siz Adliya vaziri o'rinbosari Muzraf Ikromov hamda Din ishlari bo'yicha qo'mita raisi o'rinbosari Dilshod Ishnoyevlar ishtirokidagi brifingni jonli efir orqali tomosha qildingiz. Dasturimiz davom etadi.